Gulxayrining mijozi birinchi darajada sovuq va ho'l. Qadimgi tibbiyotda aytilishicha, ichilganda tanada qotgan to'qimalarni yumshatadi, ularni yetiltiradi, o'smalar o'sishini to'xtatadi, tanadan yod va zaharli moddalarni chiqarishda yordam beradi, tiqilmalarni ochadi, siydik haydaydi, sutni ko'paytiradi. Gulxayri bo'tqasi zaytun yog'i bilan birga mahalliy ishlatilsa, olovdan kuyganni, saramasni, chayon chaqqanni davolaydi. O'simlikning sirka bilan tayyorlangan bo'tqasi vitiligo, ya'ni oq dog'larga chaplanib, darrov quyoshga chiqib o'tirilishi kerak. O'simlik bo'tqasini sariq yog' bilan tanaga surilsa, hasharotlar chaqishining oldini oladi. O'simlik qaynatmasi bilan soch yuvilsa, yaltillatadi. 150 gramm tanachalarini qaynatib, shakar bilan ichilsa, yo'tal, burun bitishni davolaydi, ovozni yumshatadi, taloq og'rig'ini qoldiradi, sarg'ayma, temiratki, ichak yaralarni davolaydi, ichni qotiradi, qovoqdagi yaralarni, tomchilab siyishni davolaydi, tiqilmalarni ochadi. O'simlik qaynatmasi bilan vanna qabul qilinsa, bachadon qotishini, orqa yo'l o'smasini davolaydi. Gulxayri isitmalarga foyda qiladi. Gulxayrini tuz bilan surilsa, gemoroyni davolaydi. Sharbatining me'yori 175 grammgacha. Rus xalq tabobatida gulxayri taloq o'smalariga qarshi zo'r vosita sanaladi. Bolgariya xalq tabobatida gulxayri bronkitlar, paratit, yana tepkida qo'llaniladi. O'simlikdan tayyorlangan choy gastritlar, kolit, gepatit, meteorizm, ichki idishda, sissitda ichiladi. Damlamasini ko'z va qovoqlarning yallig'lanishida doka bilan shimdirib qo'yiladi. Tibet xalq tabobatida gulxayrining ildizi, guli, mevasi buyrak va qovoq kasalliklarida qo'llaniladi. Urug'i kuchli siydik haydovchi vosita sanaladi. Shuningdek, uni spermani tuta olmaslik, ishtahasizlikda qo'llashgan. Zamonaviy tibbiyotda gulxayri preparatlari yuqori nafas yo'li kasalliklarida yumshatuvchi, balg'am ko'chiruvchi, yo'talga qarshi vosita sifatida qo'llaniladi. Buyrak sanchig'i, turli og'riqli sindromlarda spazmolitik, ya'ni og'riq qoldiruvchi vosita sifatida tavsiya etiladi. O'simlik ekstraktlari antioksidant, yallig'lanishga qarshi, antibakterial, bakteriostatik, jarohat va kuygan jarohatlarni bitqazuvchi, immunomodulator xususiyatlari ham aniqlangan. O'simlik turli nevrotik holatlarda tinchlantiruvchi ta'sirga ega.